Bugün sizler bilan o'rtoqlar bir oyda 20 000 dolar sof foyda olib keladigan joyi ko'rib chiqamiz. Mirzo Ulug'bek tumani TTZ avtostansiyasini oldida 20 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan, tayyor hozirgi paytda ham ishlab turgan biznes sotilyapti. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Qani marhamat. Mana bu yoqdan boshlanyapti. Birinchi bo'lib ko'rsatib o'tamiz. Moykasi, Texas motori va bu yoqda balansirovka, ya'ni balonni tuzatish ustaxonasi bor. Yana yonida kafesi ko'rib turganingizdek. Mana shu joydan boshlanib, o'sha oxirigacha ketadi. Hozir oxirigacha qanaqa to'chkalar borligini ham ko'rsatib o'tamiz. 32 ta to'chkasi bor ekan. Mana shu moyka, kafe, yana u yoqda magazinlar bor. Mana bu yoq taraf sizlarga tushunarli bo'ldi. Aynan shu joydan boshlanadi. Tugashini hozir ko'ramiz. Ketdi. Avtoservislar, bu yoqda ichkarida o'sha moykaga ulanib ketgan Texas motor joylari. Mana 3 ta box avtoservisi. Bu yoqda servisini ko'ryapsizlar va shu servisni mana yon tarafida o'zini ofislari bilan birgalikda va mana bu yoqda ko'rib turganingizdek makro qurilgan, makroga arendaga berilgan to'g'rirog'i, yana yonida o'sha pastgacha ketgan alkofoli, kelinglar uni ham ko'rib chiqamiz. Mana mana shu joydan boshlab oxirigacha do'kon mana shu joyga qarashli. Yana bir bor eslatib o'taman, 20 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan joy. Har xil bizneslarga arendaga berib tashalgan do'konlar bo'lib-bo'lib. Kelinglar. Mana shu oshxona bilan tugayapti bu sotilayotgan joyimiz. Shu oshxona eng oxirgisi bo'yapti. Ko'rganingizdek juda ham ko'p bu yoqda do'konlari i makroga berilgan joyi, avtoservis, avtomoyka, Texas motor, yana ofis, 32 ta to'chka, bu joy umumiy maydoni 20 sotuv bo'yapti. 1 million 600 000 dollar so'rashyapti. Bir oyda 20 000 dollar sof foyda olib keladigan joy ekan. Aynan bu joyi egalarini raqamini video ostida qoldiramiz. Qiziqqanlar bemalol telefon qo'yrasizlar. Realni oladigan odam bo'lsa, kelishtirib beriladigan joylari bor. Telefon qo'yrasizlar.